Assalomu alaykum, bizlarni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib turgan hurmatli obunachilarimiz. Bugun biz sizlar bilan deyarli hammaning uyida bor mahsulotlardan uy sharoitida yo'tal va bronxit kasalliklarini qanday davolashlikni ko'rsatib beramiz. Bu dorimizning retsepti juda ham qadimiy bo'lib, ota-bobolarimizdan qolgan retsept. Agarda sizda yoki yaqinlaringizda yo'tal va bronxit kasalliklari bo'lsa, bu dorini tayyorlab berishingiz yoki tavsiya qilishingiz mumkin. Bu dorimiz juda ham oson. Buning uchun bizga kerak bo'ladi: slichniy masla, 1 krujka sut, 1 dona tuxum, asal va pishivoy soda. Birinchi bo'lib 1 krujka sutga 1 osh qoshiq slichniy masla solamiz. Ya'ni mana buncha. Yaxshilab aralashtiramiz. Slichniy maslani sutda eritamiz. Bunga 1 osh qoshiq tabiiy asal solamiz. Buni ham yaxshilab aralashtiramiz. Aralashtirib oldik. Qoshiqning 3'ida pishivoy soda solamiz, juda ham oz. Shuncha pishivoy soda solamiz va buni yaxshilab ezib, tuxumni sarig'ini bunga aralashtiramiz. Va bu aralashmani sutga solamiz. Va yana yaxshilab aralashtiramiz. Mana tabiiy dorimiz ham tayyorlab oldik. Bu dorimizni bir kunda 3 mahal 1 krujkadan ovqatdan yarim soat oldin iste'mol qilinadi. Davolanish muddati kasallik holatiga qarab. Albatta buni qaynoq holatda ichish kerak. Tabiiy dorimizni iste'mol qilib ko'rgan bo'lsangiz, sizga foyda qilgan bo'lsa, o'z izohlaringizni kommentariyada qoldiring. Agar kanalimizda siz yangi bo'lsangiz, bizning kanalimizga obuna bo'ling. Deyarli hamma kasalni uy sharoitida qanday davolashlik haqida o'z maslahatlarimizni berib boramiz. Sog' bo'ling, og'rimang.